Gapirma. Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, molxona qilinyapti hozir, uzunasiga 35 metr, eniga 15 metr. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana ustalarimiz zagotovka jarayonlari. Pastda nomerlarimizni qo'ygizib qo'yamiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.